Bismillahirrahmanirrahim. Umdatul Ahkam kitobidan Kitabu Siyam, roza kitobi haqidagi bobga yetib keldik. Hop, asluhu fil lug'ati al-imsak. As-siyam aslida lug'atda ma'nosi tiyilish degani. Ammo shariatda bo'lsa, uning ma'nosi niyat bilan ro'zani buzuvchi narsalardan tiyilish. Shuning uchun ham masalan niyatsiz ro'za bo'lmaydi. Niyatsiz ro'za bo'lmaydi. Niyatsiz ro'za degani shunchaki och yurganda ajralmaydi odam. Ammo haligi nafil ro'zada peshingacha niyat qilish joiz deyildi, u tushunarli, ammo hozir farz ro'za ro'za bo'lishi uchun aslida unga niyat kerak, ya'ni. Niyat albatta o'sha qalbdagi qasd, shunchaki so'z emas. Bu ro'zaning vaqti fajr chiqqandan to quyosh botgunicha vaqt. Ana shu vaqt ma'lum narsalardan tiyilishlikdi. Siyom deyiladi. Ramazon oyining ro'zasi islom rukunlaridan 4-chi rukun. Ro'za eng afzal ibodatlardan, chunki unda sabrning 3 turi jamlanadi. Sabr 3 ga bo'linadi. Birinchisi mana Allohni to'atida sabr qilish. Ro'zada bu bor. Ikkinchisi Allohning ma'siyatidan sabr qilish. Bu ham bor ro'zada. Harom harishdan tiyilishni o'rganadi. Uchinchisi Allohning alamlik bir qadarlariga sabr qilish. Masalan, ochlikka sabr qilish, tashnalikka sabr qilish. Bu ham ro'zadan ta'lim olinadi. Demak, ro'zada 3 xil sabr turlari jamlanadi. Va yana chunki Alloh ro'zani o'z nafsiga nisbat bergan. Va unga o'z tomonidan subhanahu va taolo mukofot berishini va'da qilgan. Chunki u Rob bilan banda o'rtasidagi sirdir, eng katta omonatlardandir bu, deyapti. Ya'ni Alloh bilan banda o'rtasida omonat saqlashdekda go'yoki bu ro'za. Ammo uning hukmi, ammo uning hikmatlari, deyapti ekan. Ro'zaning hikmatlari va sirlari bu qisqagina muxtasar kitobda qudratida emaski, ularni hammasini shu yerga kirgizish, deyapti. Ularni hammasini shu yerda bayon qilib berishlik, ya'ni bu kitob unga kifoya qilmaydi. Shuning uchun bu yerda ba'zi o'sha Buxoriyda, Muslimda kelgan hadislarni sharhlash bilan kifoyalaniladi. Va inna ushiru ila qalilin min kasir, deyapti. Muallif aytadiki, men bir ozginagina narsalarga ishora qilaman ko'p ahkomlarda ichidan. Qori shunda bir ta'lim olsin Allohning bu shariatidagi sirlarni. Iymoni ziyoda bo'lsin, ishonchi ziyoda bo'lsin, aqidalar zaiflashgan zamonda. Iymonlarga putur yetgan zamonda. Tadafihil iymon deb. Inna lillah va inna ilayhi rajiun. Ro'zaning eng yetuk hikmatlaridan biri Allohga ibodat qilib unga bo'ysunish. Ro'zador Allohga yuzlanadi. Uning oldida o'zini hokisor tutadi. Va shahvat sultoni inkor qilgan paytda Haynama yunkiru sultona shahva. Ya'ni shu paytda o'zida bu shahvatini sultonini inkor qiladi. Ya'ni yengadi demoqchi. Chunki quvvat tug'yon va haddan oshishlik bilan rivojlanadi. Odamni ya'ni quvvati shu bo'lsa, bu quvvati tug'yonni ziyoda qiladi. Alloh taolo oyatda aytganidek, kalla innal insana la yatgha arra'ahu istaghna. Qachon inson o'zicha o'zini behojat sanab olsa, tug'yonga ketadi degan. Ya'ni ro'za mana shu tug'yonni sindiradi demoqchi, quvvatni sindirgandan keyin. Fal ya'lam annahu da'ifun faqir, shunda odam bilib olsinki, bu zaif bir faqir odamligini. Alloh taoloning oldida u zaifligini ko'radi, ojizligini ko'radi. Shu nafsida kibrni va manmanlikni inkor qiladi. Robbisiga bo'yin egadi va xalqqa ham yumshaydi, deb. Ro'zaning ijtimoiy hikmatlari ham bor. Ijtimoiy hikmatlardan biri hamma bir xil ibodatga jamlanishi mana. Ijtimoiy degani ya'ni bunday jamiyat ichidagi. Bir vaqtda hamma bir xil sabr qiladi. Quvvatlik ham, zaif ham bir xil bo'ladi. Sharaflik ham, sharafsiz ham, boy ham, faqir ham hamma shuni qiyinchiligi va shuni qiyinchiligiga chidashda bir xil hayot kechiradi. Mimma yusabbibu rabta qulubihim, bu odamlarning qalbini bir-biriga bog'lashga sabab bo'ladi, ruhlarini ulfatlanishligiga sabab bo'ladi va kalimalari jamlanishligiga sabab bo'ladi.
Mana bu quvvatlik irodadan da quvvatlik narsa yo'q deyapti. Allati la tahkumuha aqwa di'ayat kama annahu sababu utfi ba'dihim ala ba'd. Shuningdek roza odamlar bir-biriga mehr qilishligining sababi. Bir-biriga rahim qilishiga sabab bo'ladi. Boy ochlik alamini sezadi, tashnalik alamini sezadi. Shunda faqir bo'lgan birodarini eslaydi. Mana shu alamlarda u umri bo'yi chekib yuribdi deb his qiladi. Unga sahiylik qiladi. O'z molidan beradi. Natijada ko'ngildagi ginalar, hiqt, bir-biriga bo'lgan arazlar ketadi. Ya'ni boy bo'lib u yashab yuraveryapti, men bo'lsam yerda hech narsam yo'q degan gina ketadi-da faqirning qalbidan ham. Va uning o'rniga muhabbat va birlik egallaydi qalblarni. Ana shu bilan tabaqalar o'rtasida tinchlik tamomiy bo'ladi. Ya'ni insoniyat tabaqalari. Ro'zaning yana hikmatlaridan biri axloqiy tarbiyaviy hikmatlari bor. Bu sabrni, chidamlilikni o'rgatadi. Azimatni quvvatlaydi, irodani quvvatlaydi odamda. Va shiddatni shiddatga yo'liqishlikka chiniqtiradi. Va nafsni xorlaydi. Va qiyinchilikni va unga o'sha qiyinchiliklarda arzimas qilib ko'rsatib qo'yadi insonga. Va minha hikamun sihhiya, ro'zani sog'liqqa ham ta'siri bo'lgan hikmatlari bor. Chunki oshqozon dardni uyasi aslida. Va o'sha kasalliklardan saqlanish bo'lsa, davoning boshi aslida. Demak, albatta bu yerda oshqozonni bir bo'shlik vaqti bo'lishi kerak, istirohat qiladigan va o'zini quvvatini jamlaydigan vaqti bo'lishi kerak. O'sha taom ketma-ket tushirib charchagandan keyin dam olish vaqti ham bo'lishi kerak deydi. Va uni islohi bilan mashg'ul bo'lish kerak, o'zini o'zi tuzatish kerak, ya'ni oshqozonni ham. Hadihi nubzatun yasiratun tushiru ila shay'in min hikamillahi ta'ala sallallohu alayhi wasallam. Bu ba'zi ishoralar Allohning hikmati va sirlariga. Va buni hamma narsasini sanab chiqish bashariyat ahli aqlini bir yetadigan narsalarini bu mustaqil kitoblarga bir muhtoj bo'ladi hattoki. Ro'zani hikmatlari deyapti-da. Uning ustiga Alloh o'zi bilgan bundan boshqa bashariyat bilmagan qancha hikmatlar sir asrorlari bor deyapti. Shuning uchun ham masalan bizda odamlar ro'zani bitta hikmatini olib oladi-da, o'sha bilan keyin boshqa uslubda shariatni bu ibodatini ham qoyim qilyapman deb o'ylaydi. Masalan odamlar dieta qiladi-yu, o'shanda ro'zani bitta hikmati amalga oshadi. U nima? Haqiqatan ham odam oshqozoni, badani tozalanadi. Endi haligi ro'zani bor yo'q hikmati shu emas-da, ro'zada ibodat hikmati ham bor. U yerda ya'ni ma'lum vaqt bilan belgilanib, ma'lum vaqt bilan tugatilishligida odamga bir tartib intizomni o'rgatishlik hikmatlari bor. Ya'ni ishini odam tartiblashni o'rgatadi-da mana. Ertalab yeydi, kechqurun yeydi shu bilan. Eng yomon narsa odam haligi hayotida tartib yo'qligi. Tartibsiz yeb ichish, tartibsiz uxlash o'sha narsada aslida. Ro'za mana shuni o'rgatadi ya'ni. Al-hadis al-rabi' va 70 ba'da al-mi'a, 174-chi hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan keladi. U kishi aytdilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "La tuqaddimu Ramazon bi sawmi yawmin aw yawmayn illa rajulan kana yasumu sawman falyasumhu." Ramazondan bir kun yoki ikki kun avval ro'za tutmanglar. Illo kim agar o'zi tutib yurgan ro'zasi bo'lsa, tutaversin dedilar. Ya'ni shak kuni haqida gap ketyapti. Erta Ramazonmikan degan shak kuni bo'lib qolsa, o'sha kuni Ramazondan bir kun yoki ikki kun avval ro'za tutish mumkin emas, shak kuni u. Ramazonmi, Ramazon emasmi degan shak kuni. Aytayaptilarki, kim avvaldan ro'za tutib yurgan bo'lsa, tutaversin. Ya'ni masalan, payshanba, dushanba ro'za tutardiz. O'sha shak kuni payshanba kuniga to'g'ri kelib qoldi. Tutsangiz bo'laveradi. Siz uni shak kuni deb tutmayapsiz, payshanba kuni ro'zasi tutyapsiz, ya'ni. Avvaldan tutib yurgan ro'zasi bo'lsa, ana shu ro'zasini tutaversin, deyaptilar. Nega shak kuni ro'zasini tutish mumkin emas? Chunki nafl ibodat farzga aralashmaslik kerak. Chunki ro'zani eng katta hikmatlaridan biri aytdik-ku, odamga intizomni o'rgatadi. Qilgan vaqtda qiladi, qilma degan vaqtda qilmaydi. Ana o'sha narsa amalga oshishi uchun intizom aniq kirganini bilib tutiladi ro'za. Har bir kun avval tutib qo'ysak bo'lmaydimi desa, yo'q, unda o'sha farz bilan nafl ajralmaydi, aralashib ketadi. Shuning uchun ham farz namozdan salom bergandan keyin birdan sakrab turib sunnat namoz o'qib ketaverish joiz emas. Chunki bu yerda ham farz bilan sunnat aralashib ketadi. Hech bo'lmaganda o'rtadagi hali 3 marta astag'firullohni aytish kerak. Zikrlarni qilish kerak farzdan keyin, ya'ni. Xo'p.
المعنى الإجمالي الشارع الحكيم يريد التمييز بين العبادات والعادات. شريعت عادات بلن عبادات ورتاسن أجرات استيابت. فرض عباداتلر بلن نفل عباداتلر ورتاسن أجرات استيابت. لأن بو بلن أنا ون ورتاسن فرق حاصل بوسن. فرض بلن نفل ورتاسن أجرالسن يعني. شنوشون هم رمضان آيدن أول bir kun, ikki kun avval roza tutishni qaytaryapti. Bu odam iftor qilsin o'sha kunlarda. Ya'ni tayyor bo'lsin Ramazon oyining rozasiga. Illo kimni o'zini rozasi odati bo'lsa, mana payshanba, dushanba rozalar yoki vaqti torayib qolgan qazo rozalari bo'lsa, o'tgan yil Ramazondan qolib ketgan hali bunda. Yoki unga bir lozim bo'lib qolgan nazr rozasi bo'lsa, ana uni tutaversin. Chunki bu sababga bog'langan roza. Ammo mutlaq nafil roza bo'lsa, bu boshqa gap. U eng kamida makruh, kelsa harom ham bo'ladi ya'ni. Ramazondan bir kun, ikki kun avval roza tutishligi. Mana shu hadis bizga haligi namoz, nafil namozlarda ham karohiyat vaqtida o'qish yoki o'qimaslik masalasiga asos bo'la oladi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir Ramazondan bir kun, ikki kun avval roza tutishdan qaytaryaptilar-da, keyin aytayaptilar-ki, illo o'zi tutib yurgan rozasi bo'lsa mayli. Bu nima degani? Ya'ni sabablik roza bo'lsa mayli degani. Mutlaq roza mumkin emas. Xuddi shu illatni biz olamizda, haligi namozlarda ham qaytariq vaqtlarida mutlaq namoz mumkin emas, sabablik namoz bo'lsa mumkin deymiz. O'rnida uni batafsil tushuntirganmiz. Mana bu hozir chiqib qoldi endi o'sha masalaga tegishli yana bitta dalil. Ana shu ham sunnatdan bir asos bo'ladi. Ya'ni sabablik ibodatlar bilan sababsiz mutlaq ibodatlarni qaytariq vaqtiga daxli borligiga ana shu hadis dalil bo'ladi. ما يؤخذ من الحديث النهي أن تقدم رمضان بصيام يوم أو يومين. الرخصة في ذلك لمن صادف قبل رمضان له عادة صيام كيوم الخميس والاثنين. من حكمة ذلك والله أعلم تمييز فرائض العبادات من نوافلها. والاستعداد لرمضان بنشاط ورغبة ليكون الصيام شعار ذلك الشهر الفاضل المميز به. اتمشكي روزة فرض نفلا أجرال سندا منو أين روزة alohida bir ro'za bo'lib tursin. Naflga aralashib ketmasin ya'ni. Al-hadisul xomis va 70 ba'da al-mi'a. 175-chi hadis Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu modan keladi. O'sha aytdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayotganliklarini eshitdim. Idza ra'aytumuhu fasumu va idza ra'aytumuhu fa'aftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu. Agar uni ko'rsanglar, ya'ni oyni, ro'zani boshlanglar va yana uni ko'rsanglar, ya'ni oyni ro'zani tugatinglar. Demak, Ramazonni boshlanish va oxirini belgilab beryaptilar. Oy bilan bo'ladi. Hop, hisob bilan emas ya'ni. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ham falakiy hisob bo'lgan. Qadimdan odamlar falakiy hisoblashgan. Ya'ni taxminan palon kun chiqadi degan narsani. O'sha bo'la turib Rasululloh o'sha bilan o'lchamaganlar mana. Aniq ru'yaga, ko'rishga qaytlanyapti ya'ni. Agar sizlarga havo bulut bo'lib qolsa, unga o'lchanglar dedilar. Boshlanishda ham, oxirida ham ya'ni. Boshlanishida ham o'lchaymiz, ya'ni o'sha 30 kun deb va bulut bo'lib qolsa 29-chisida 30 kunda olamizda o'lchanglar degani. Oxirida ham xuddi shunday. 29-chisida bulut bo'lib qolsa, kechqurun ko'rinmayapti, chiqdimi, yo'qmi oy. 30 kun deb olamiz. Boshlanishida ham oxirida ham fa in ghum alaykum faqduru lahu degani oyni o'lchanglar degan. Ya'ni buni boshqa hadisda tafsir qilib berilgan o'lchash nima? 30 kun qilib o'lchanglar degan. Akmilu iddata 30 yawman deganlar. Adadini 30 kun qilasizlar deyilgan. Ana o'sha hadis lafzlari mana bu yerdagi mujmallikni sharhlaydi. O'lchanglar deganda qanaqa o'lchash kerak? 30 kun deb olinglar degani. Avvalida ham, oxirida ham. Hop. G'umma alaykum bil bina'i lil majhul istatara alaykum bi hajbin min ghaymin va ghayri g'umma bi dhammi l-ghayn al-mu'jama va tashdid al-mim. Faqturu lahu ya'ni qaddiru lahu al-hisab. Hisobini o'lchanglar. Shabon adadini 30 kun qilib olinglar deyapti mana. Ba'zi aytgan ekanki, o'lchanglarning ma'nosi toraytiringlar degan. Shabonga toraytiringlar. Ya'ni aksini olyapti bular. Shabonni kamaytiringlar deb tafsir qilyapti. Natijada Shabon 29 kun qilasizlar deb tafsir qilyapti. Ana shu ikki xil tafsirga ko'ra ixtilof hosil bo'ladi deyapti. Kimdir agar yuqoridagi
o'lchanglar degani 30 kun deb o'lchanglar deb olsa tushunarli. Ba'zilar kelib u o'lchanglar degani 29 kun deb o'lchanglar deganini oladi. Hop, hasal xilaful ati deyapti. Va yajuzu dam va kasru fi dal uqduru au qdiru ya'ni. Bu masalaga daxli yo'q. Qawluhu fasumu yuridu an yanwiya siyam va tabita tilka niyya ila al-ghad. Ro'za tutinglar degani ya'ni o'sha kechadan boshlab ro'zani niyat qilinglar, ertasi kuniga ro'za tutishlikda degani. Tushunik aftiro deganda ham. Ya'ni o'sha kechadan keyin Ramazon tugaganda iftorda niyat qilinglar, ya'ni ertaga og'iz ochiqligini degani. Al-ma'na al-ijmali ahkamu shar'i sharif tubna ala al-asl fala yu'dalu anhu illa bi yaqinin. ومن ذلك أن الأصل بقاء شعبان وأن الذمة بريئة من وجوب الصيام ما دام أن شعبان لم تكمل عدته 30 يوما فيعلم أنه انتهت شريعت أحكاملاري أصلغي قورلار экан ундан аниқ ишончсиз бошқа маънога ўтилинмайди яъни асли ой 30 кун ana shuning uchun ham 30 kun qilib olinadi deyapti. Aniq bo'lmaguncha boshqa hukmga o'tilinmaydi. Hop, asli Shobonni boqiyligi mana. Va zimma hali roza vojibligidan bari ekanligi. Modomiki Shobon adadi 30 kunga to'lmadimi va to'lib u tugagani haqiqatda bilinmadimi va Ramazon oyi ko'rilmadimi uni shu kirganligi ma'lum bo'lmadimi, demak shunda 30 kun deb olaveramiz deyapti. Ya'ni Shobonni. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ramazon oyining ro'zasini va uning tugatilishini ham oyni ko'rishga bog'lab qo'ydilar. Agar endi qachonki biror moni bo'lsa, bulutmi u, au qotar yoki havodagi bir tumanmi masalan, shunga o'xshagan narsalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarga buyuryaptilar. Unda hisobini o'lchaysizlar. Mana bu Shobon 30 kun qilib olib ro'zani tutasizlar degani li'anna hadha bina'an ala asli baqo' makan ala makan. Mana shu qoidaga binoan asli qanday narsa bo'lsa shundayligicha qolishi kerak degan qoidaga binoan amal qilinyapti. Ya'ni asli Shobonmi, Shobonligicha qoladi, aniq bo'lmaguncha. Qachon aniq bo'ladi Shobon tugagani? Ikki xil holatda. Birinchisi aniq oy ko'rilish bilan, ikkinchisi 30 kun bo'lish bilan. Oy ma'lumki 30 kundan oshmaydi hech qachon. Hech qachon oy 31 kun bo'lmaydi. Shuning uchun ham 30 kun qilib, keyin aniq bo'ldi endi tugadi deb tutilaveradi Ramazon ro'zasini. Chiqishligida ham xuddi shunday. Fal mashhur fi madhhab al-Imam Ahmad allazi qala kathiru min ashabihi innahu madhhabuhu huwa wujub sawmihi min bab adh-dhann wal-ihtiyat. Imam Ahmad mazhabida lekin u kishining ashablaridan ham ko'plari shuni Imam Ahmad mazhabi deb keltirgan. Ehtiyotan gumon borligi uchun ro'zasini tutib qo'yaverish vojib degan ekan. Haliga Shobonni shak kuni. Yuqoridagi gapga teskari bu Imom Ahmadning gapi hozir. Unga dalil qilib keltirgan ekan o'lchanglar deganini. U kishi shunday tafsir qilgan ekanki, Shobonni toraytiringlar deb, ya'ni kamaytiringlar, ya'ni 29 kun qilasizlar deb Imom Ahmad olgan ekan. Hop, mana bu rivoyat Imom Ahmad mufradatlaridan, ya'ni bitta o'zi aytgan u kishini. Boshqalarga xilof bu. Va bir jumla sahobalar ham kelgan, sahobalardan ham Abu Hurayra, Ibn Umar, Oyisha, Asmo, shunga o'xshagan sahobalardan ham kelgan ekan bu. Lekin mazhablar ichida Imom Ahmad o'zining mazhabidagina bor gap bu. Jumhur ulamolar, jumladan qolgan 3 imom, Abu Hanifa, Malik, Shofiylar bu shak kunini ro'zasi vojib emas deydi. Agar shuni Ramazondan deb tutsa ham o'tmaydi ham kerak bo'lsa deyishadi. Mana shu so'zni Shayx Islom Ibn Taymiya ixtiyor qilgan, aytganki Imom Ahmaddan ham ko'p naqllar kelgan, shunaqangi so'zlari ham bor deyapti. Demak, Ibn Taymiya Imom Ahmadni bu masalaga muvofiqligi ham bor deyapti. Furo degan kitob sohibi aytadi. Men Imom Ahmaddan o'zi ochiq vojib deganini ham uchratmaganman deyapti. Ochiq buyurganini ham uchratmaganman. Shuning uchun u kishiga uni nisbat beraverish o'zi to'g'ri ham bo'lmaydi deyapti. Ya'ni Imom Ahmad vojib degan deb. Qavli ko'p demoqchi Imom Ahmadni. Va mana shu rivoyatni, ya'ni yuqoridagi jumhurga muvofiq bo'lgan Imom Ahmadning mazhabidagi rivoyatni u kishining
mazhabidagi katta imomlardan Abul Xattob ibn Aqillar ham ixtiyor qilgan. Ya'ni qisqasi jumhur hozir mana shu mazhabda. Ya'ni 30 kun qilinadi. Bu qavlning dalili Shayxayn Abu Hurayradan marfu'an rivoyat qilgan. Oyni ko'rib ro'za tutasizlar, oyni ko'rib to'xtatasizlar, bulut bo'lib qolsa Sha'bon adatini 30 kun qilasizlar. Ochiq rivoyat mana muttafaq alayh. Bundan keyin ixtilof bo'lishi mumkin emas endi. Qanday qilib Sha'bonni kamaytira olamiz degan to'g'ri bo'ladi endi. Ochiq mana 30 kun qilib olasizlar deb. Shu va shunga o'xshash hadislardan aniq bo'ladiki, o'lchanglar degan haligi yuqoridagi rivoyatni tafsiri hisobini Sha'bonni 30 kun qilib o'lchanglar degan ma'no chiqadi ya'ni. Ibn Qoyim rahimahulloh mana shu mavzuni tahqiq qilgan ekan hadis kitobida va jumhurning so'zini quvvatlagan. Yuqoridagi gapdi ya'ni. Va boshqalarini rad qilgan deyapti buni. Radda g'ayrohu. Va bayon qilganki, imom va bayon qilganki, biror sahobalardan o'zi ochiq so'z kelmagan bu yerda unga xilof. Illo Ibn Umardan u kishining o'zi mazhabi har doim shunaqa ehtiyot va qattiq qo'llikka olgan hamma narsani u kishi. Ibn Umarda yana shu uslubi bo'lgan. Hamma narsada ajobat qattiqini olgan. Endi shuning uchun ham aytyaptiki, Ibn Umardan kelganligi unaqangi e'tiborga olinmaydi bu narsa. Ibn Umarda o'zining odati u qattiqini olish. Aytdi-ku, Ibn Umar ko'zini ichini yuvardi g'usl qilsa. Nega desa, ko'zi ham chunki yuzdan. Yuz yuvish kerak g'usl qilganda. Ko'zni ham yuvish kerak shuning uchun derdi. Boshqa hech kim aytmagan bu gapni ya'ni. Xo'p, Shayx Islom Taymiyya rahimahulloh zikr qilganlar, shak kunini ro'zasini vojib deyish asli yo'q. Imom Ahmad kalomida ham deyapti va boshqa sahobalar kalomida ham. Ba'zilar buni Imom Ahmad mazhabi vojib ro'zasini tutish o'sha kunni shak kunni deydi. Lekin u kishini ochiq aslida dalillarda kelgan mazhabi Imom Ahmadni tutsa bo'ladi degan ekan. Bori shu Imom Ahmadni ham vojib demagan. Tutmasa ham bo'ladi degan ekan. Abu Hanifa mazhabi ham shu. Ko'p sahoba tobiinlar mazhabi ham shu. Shariat usullari hammasi aniqki ehtiyotga qurilgan, lekin ehtiyot bu vojib emas, harom ham emas. Imom Ahmadni gapini ham shunaqa deb olamiz deyapti ya'ni. Vaqtalafu fima idza ru'yal hilal bi baladin fa hal yalzamu an-nasa jami'an as-siyamu am la? Ixtiloful matali' degan mavzuga kiryapti endi. Agar bir shaharda oy ko'rilsa, hamma odamlarga roza lozim bo'ladimi, yo'qmi? Imom Ahmaddan kelgan mashhur mazhabda kishining atbolaridan keladi. Ro'za jamiki musulmonlarga yerning hamma qutbida vojib bo'ladi degan. Ya'ni bir burchagida ko'rilgan bo'lsa ham. Chunki Ramazon kirgani sobit bo'ldi va uning ahkomlari sobit bo'ldi. Shuning uchun uning ro'zasini tutish vojib bo'ladi degan bu Imom Ahmadning mufrodotlaridan, Abu Hanifa rahimahullohning ham mazhablaridan. Endi qiziqki, bizda shu narsaga amal qilinmaydi. Bizani sayyora boshqada ya'ni, u masalan o'zbeklarning sayyorasi boshqa, qirg'izlarning sayyorasi boshqa, boshqa sayyora deydi go'yoki u. Ya'ni masalan hamma tutgandan keyin tutish kerak-da deydi. Hamma kim u? Hamma kim? Hamma o'shunday chizilgan chegaraning ichidagi odamlarmi u? O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston deb yo'q. Hamma degan butun yer yuzidagiga. Odatda esa bizniki o'shanga xilof bo'lib turadi o'zi ya'ni. Ya'ni Hanafi mazhabiga ham xilof demoqchiman ya'ni. U hammani oybitta bo'lish kerak aslida. Va ba'zilar vojib emas degan ekan. Ya'ni bittani ko'rgan bilan boshqalarga vojib emas degan. Har bir shaharni o'zini ko'rish muhim degan. Mana bu Qosim ibn Muhammad, ya'ni Muhammad ibn Abu Bakr, Abu Bakr nabirasi, Solim ibn Abdullah, ya'ni Ibn Umar va Ishaq, mana shularning mazhablari. Ya'ni hamma o'zini oyini ko'rsin deyapti bular. Aslida oy bitta, endi ko'rish, lekin hammani o'ziga xos deyapti. Chunki Qurayshdan rivoyat qilingan u kishi aytganlar, men Shomga keldim. Shomga kelsam, Shomdaligimda Ramazon hiloli chiqdi. Biz juma kechasida hilolni ko'rdik, juma kuni tun. So'ngra Madinaga keldim, ya'ni ancha vaqt o'tib orada Madinaga keldim. Shu oyni oxirida keldim Ramazonda deyapti mana. Ibn Abbos mendan so'radi. Ya'ni Shomni sizlar Shomda qachon ko'rdinglar? Ramazon boshlanishini deganda Ibn Abbos Madinada ya'ni. So'ngra hilolni zikr qildi. Aytdiki, qachon ko'rdinglar dedi. Men unga xabar qildim, ya'ni juma kuni kechqurun deb. Ibn Abbos aytdiki, lekin biz shanba kuni kechqurun ko'rdik. Bir kun keyin ko'rgan Madinadagilar, Shomdagilar
Bir kun avval ko'ryapti. Endi bo'lib ham Shom bilan Madinani orasi aslida bugun kundagi masalan u Xitoy bilan bu yog'i boshqa bir Yevropadagi davlat arasichalik uzoq emas-da ya'ni. Shom bilan Madinani orasi unaqangi uzoq joy emas ya'ni. 1000 km chiqadi chiqsa. Hop, shunda ham hatto mana bir kun keyin ko'rdik deyapti. Aslida bir kun keyin ko'rilmaydi. Endi shunday tuyuladi. Masalan, oy chiqadi-da Oy chiqqan paytida juda oz vaqt turadi. Masalan, soat 1 soat, yarim soat ko'rinadi-da yo'qolib qoladi yana. O'sha paytda ko'ra olmay qolgan odam, tamom bo'ldi, endi ko'rmaydi u o'sha kuni ham, endi u tuni ham ko'rmaydi, ertasi kun tuniga ko'radi u. Natijada shuning uchun u ertasi kuniga ko'rdim deb o'ylaydi. Aslida esa u bitta oy o'sha. Faqat ozroq kechiksa, qayerdir joylarda ko'rinmay qoladi, ya'ni. Shunda endi Ibn Abbosdan so'raydi hozir mana. Ibn Abbos shanba kuni tutdik deyapti, u esa ko'rib juma kuni ko'rdik deyapti. Ibn Abbos aytganki, "Fala nazal nasum hatta nukmila salasina aw nara." Endi shuning uchun biz tutaveramiz. 30 kunni to'ldirmaganimizcha yoki o'sha oyni ko'rmaganimizcha degan. Ya'ni seni ko'rganingga qaramaymiz demoqchi. Qachon boshlangan seni shomlingda, qachon tugaydi unga qaramaymiz biz. O'zimiz 30 kun qilib olamiz, oyni ko'rmasak. Ko'rsak esa o'sha ko'rganimizga qarab tutamiz demoqchi. Hamma o'zini oy bor degandek qilyapti. Shuni men aytdimki, siz kifoyalansangiz bo'lmaydimi Muaviya va uning ro'zasini o'sha ko'rganligiga. Muaviya radhiyallohu anhu shomda bo'lganda. Ibn Abbos aytdiki, yo'q dedi. Biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga ana shunday buyurganlar. Ana shu joyda ishkal chiqadi. Rasululloh bizga ana shunday buyurgan degan javob nima degani? Hop, haligi hadisni oxirgi qismiga qaytadimi? Ya'ni hammani o'zini oyi bor deb buyurganmi Rasululloh? Yoki Rasululloh bizga buyurgan degani 30 kun qilib olinglar degan hadis o'tdi-yu yuqorida. O'shani nazarda tutyaptimi? Ana shunga qarab farq bo'ladi. Agarda Ibn Abbosni bu gaplar Rasululloh bizga shunday buyurgan deganda 30 kun qilib olishlikni nazarda tutayotgan bo'lsalar, bu nas Rasulullohning so'zi haqiqatdan ham. Ya'ni qaraymiz osmonga, oy ko'rinsa ko'rindi, ko'rilmasa 30 kun qilib olaveramiz. Lekin agar u emas, Ibn Abbosning maqsadidagi so'z, ya'ni bitta joyda ko'rilgan bo'lsa ham sizlar o'zlaring ko'rmaganlaringcha unga qaramanglar degan narsani Rasululloh buyurgan demoqchi bo'lsa, ana endi uni haqiqatda bu ham xilof qilmaslik kerak bo'lib qoladigan narsa bo'ladi. Ya'ni u nasga aylanadi. Ya'ni bir oyda ko'rinishlik boshqa odamning ko'rishligi o'tmaydi degan gapga aylanadi. Ana shuda ixtilof chiqadi keyin ya'ni. Agar uni aytmayotgan bo'lsa Ibn Abbos o'zining so'zi bo'lib qoladi bu. Rasulullohning so'zi emas ya'ni. Rivoyat Muslim va dahab ash-Shafi'i fil mashhur an ila tafsil. Imom Shofiy bo'lsa o'zidan kelgan mashhur mazhabda bunda tafsilot bor der ekan. Aytar ekanki, agarda matoli ixtiloflik bo'lsa har bir qavmning o'zini matla hukmi bor. Matoli degani quyosh chiqish joyi juda farqli bo'lsa, aytganimizdek Xitoy u yog'ida bo'lsa mana bu Yevropadagi bitta davlat. Masalan, Fransiyami, Ispaniyami bir joy. U juda katta farq haqiqatdan ham orada. Mana shu matoliyani ixtilofi deyiladi. Matoliya degani quyosh chiqish farqliligi juda katta. Bu joyda kechqurun bo'lsa, boshqa joyda kunduz bo'layotgan bo'ladi. Amerikada yoki bizda ana shu farqli bo'ladi juda ham. Ana shuni hozir Shofiy aytyapti. Juda katta farqlik bo'lsa quyosh chiqish nuqtalari. Ana unda har bir joyda o'zini hukmi bor deyapti. Agar matoliya bitta bo'lsa, hukmi bitta bo'ladi. Ro'zada ham to'xtatishdi ham deyapti. Matoliya degani bitta mintaqami? Haligi bunday yerda chiziqlariga qarasangiz, odatda haligi chiziqlarga bo'lib-bo'lib tashlangan, 2 vatta chizig'i tepasiga qarab ketadi, keyin bunaqasiga chiziqlarga bo'lib tashlangan. Bitta chiziqdagi qator davlatlarda ana o'sha davlatlar bo'lsa, hammasi ularda bitta hukmi bor deyapti. Masalan, qarasangiz mana Ukraina, undan keyin pastda Turkiya, keyin pastda Misr, hammasi bitta chiziqdagi davlatlarda bular. Chiqsa bir xil chiqadi odatda hammasiga. Endi juda bir minutlar farq qilmasa, unaqangi katta farq bo'lmaydi. Ana shu bitta matoli degani bu. Hammasi o'sha bitta chiziqda bular hammasi davlatlar. Yoki biz tomonda masalan Qozog'iston, pastida keyin O'zbekiston, uni pastida keyin mana Afg'onistondan keyin boshqa ana shu bitta chiziqdagi davlatlarda bular. Ana shunaqangi bitta chiziqda bo'lsa bu davlatlar hammasi chiqish joyi bitta bo'ladi, hukmi bitta bo'ladi. Bittasi ko'rgan hammasi ko'rdi hisob bo'ladi deyapti. Ro'zani boshlashda ham to'xtatishlikda ham. Ana shuni Shayx Islom Taymiyyah rahimahulloh tilqigan ekan.
va zikr qilgan ekanki, va zakara shayx Muhammad ibn Abdul Vahhab ibn al-Marokashiy fi kitabihi al-Azbu az-Zilal fi mabahis ru'yatil hilal annahu in kana al-bu'du bayna al-balatayn, agar aytayapman, ikki shahar o'rtasidagi uzoqlik mana 2226 kilometrdan kam bo'lsa hilol bitta bo'ladi, deyapti. Endi bu 2226 kilometrni qayerdan oldi bu? O'sha bitta chiziq demoqchi, ya'ni ikki shahar orasida hilol bitta bo'ladi, deyapti. Agar ko'p bo'lsa hilol boshqa bo'ladi, deyapti. Ijtihod endi ulamolarda. Yuqorida aytganimizdek, Ibn Abbos hikoyasida Shom bilan Madinaning arasi 2000 kilometrga bormaydi u. Alloh alam, men bilishimcha bormaydi, 1000 kilometrga boradi borsa. Lekin oshar ozroq. Xo'p, nima bo'lganda ham hozir bu masala bugungi kunda mana bu davlatlarda avvaldan belgilab qo'yayotgan narsasiga mutlaqo hujjat bo'la olmaydi. Ixtilofi mana bu ulamolarda qadimda hammaning o'zini oy bor degan narsa hech qachon bugungi kunda bir oy avval Ramazonni belgilab qo'yish yoki bir oy avval hayitni belgilab qo'yishga hujjat emas bu narsa. Chunki bu haqiqatda hozir ko'rish haqida gap ketyapti. Bir oy avval belgilab qo'yish haqida emas. Hozirki Ramazonni yoki hayitni belgilab qo'yayotganlar bu ixtilofga qaragani yo'q. O'zi rayiga ko'ra belgilab qo'yapti. Hech kim buni olib ularga o'sha hujjat chiqarib berishga haqqi yo'q. Bu siyosiy narsaga, ya'ni foydalanishga ulamolar ixtilofidan hech kimda haqqi yo'q. Xo'p. Ma yuqadu min al-hadis inna siyam shahr Ramazon mu'allaqun bi ru'yatin nas, odamlarning ko'rishiga bog'langan qisqasi yoki ba'zilar hilolni ko'rishiga bog'langan va Radda ibn Daqiqul Eid ta'liqul hukm bihi ala hisabil munajjimin. Ibn Daqiqul Eid mana munajjimlar hisobiga buni hukmni bog'lashlikni rad qilgan. Mutlaqo mumkin emas bu. Munajjimlar, ya'ni shu falakshunoslarni bu haligi hisobiga ikki narsa bor bu yerda. Falakshunoslarni kuzatuvi boshqa narsa, hisobi boshqa narsa. Hozir hisobi inobatga olinmaydi, deyapti. Kuzatuvi emas. Buni chalkashtirmaslik kerak. Kuzatuvi inobatga olinaveradi. Ular masalan osmonga qarab teleskoplar bilan kuzatyapti. Inobatga olinadi chiqish vaqtida haqiqatda. Hozir hisobda aytyapmiz biz, ya'ni. Wa bayyana san'ani annahu law tawaqqafa al-amru ala hisabihim lam ya'rifhu illa qalilun minan nas. Buni san'ani sababini bayon qilib bergan. Nima uchun munajjimlarni hisobiga qarash mumkin emas? Chunki agarda ularning hisobiga ish qaytlanib qolsa, uni juda ozchilik odamlargina bila olish kerak bo'lgan hukmga aylanib qoladi. Ya'ni falakshunoslargina u Ramazonni aniqlay oladigan ekan degan xulosa chiqib qoladi-da. Shariatning hukmlari bo'lsa, u jumhur biladigan narsalarga qurilgan. To'rt beshtalik falakshunosning gapiga emas, jumhur uni biladigan sodda bir uslubda shariat ahkomlari bino bo'lgan, ya'ni. Va kadalik al-fitr mu'allaqun bizalik. Ro'zani tugatish vaqti ham xuddi shunday ko'rishga bog'langan. Innahu illam yara al-hilal lam yasumu. Agar hilolni ko'rishmasa ro'za tutishmaydi. Illo Shabon 30 kun bo'lsagina ro'za tutadi. Xuddi shunday ro'zani to'xtatish ham Ramazon 30 kun bo'lsagina ro'zani to'xtatadi, ya'ni oy ko'rilmasa. Innahu in hasala g'aymun aw qatar, havo bulut yoki tuman bo'lsa Shabon adatini 30 kun qilib olinadi dedi. Sanoani aytgan ekanki, jumhur fuqaho ahli hadislar o'lchanglar deganda, ya'ni Shabon adatini 30 kun qilib o'lchanglar deb tavsiya qilgan, uni yuqorida ham o'tdik mana. La yajuz siyam yawm ats-salasi min Shabon, demak Shabonning 30-chi kunida ro'za tutish joiz emas, shak kuni. Havo bulut bo'lsa shunaqangi holatlarda. Endi xulosa shuki, bugun kunda masalan yana takror aytayapmiz. Ixtiloful matoliqga ko'ra ixtilof chiqayotgan yo'q bizda. Mana bu ko'ribdi, bu ko'rmabdi deganga ko'ra. Bizdagi ixtilof odatda hamma balo avvaldan Ramazonni belgilab qo'yishdan chiqyapti. Avvaldan belgilab qo'yaveradi-da, keyin o'sha oy ko'rildi-ku desa ham yo'q, ertaga deb turaveradi. Yoki oy ko'rilmadi-ku desa ham yo'q, bugun deb turaveradi. Hayitda ham shunday, Ramazon boshlanishida ham shunday. Nima qilish kerak endi o'shanda desa, odamlar o'zi va o'sha o'zidan keyingi shaharlarga qarash kerak shunda. O'shanga qarab tutaveradi. O'zi va o'zidan keyingi odam shaharlardagi odamlar hammasi bir xil xulosaga kelayotgan bo'lsa, o'sha paytda ya'ni ro'za tutish deb xulosaga kelinayotgan bo'lsa, ro'za tutaveradi. Tutmaslik deb xulosaga kelinayotgan bo'lsa, oy ko'rilmadi deb tutmaydi. Shunga qarab amal qilinadi, ya'ni.